To'polon ham bo'pti Madison Square Gardenda. Uning ishtirokchilari va sabablari haqida hozir videoda gaplashamiz. Demak, mana Maxachev Madalena jangidan oldin MCGda bo'lib o'tgan ishkalning har xil rakurslardan videolari. Bu yerda asosiy sababchi Dillon Dennis, MMA jangchisi. O'zi Habib jamoasi jang o'tkazayotgan kechaga Dennisni chaqirish xato edi. UFCning xatosi birinchi navbatda. Chunki Dillon Dennis bu jamoaning asosiy dushmani hisoblanadi. Konor Makgregor, Habib Nurmagomedov ishkallarida ham aynan Dennis ishtirok etgan va Habib jang tugagach oktagondan auditoriyaga sakraganda aynan Dennisni mo'ljal qilgan edi. Undan keyin ham ular o'rtasidagi har xil ijtimoiy tarmoq orqali hujumlar davom etgan. Imkon qadar UFC ularni masofada saqlardi, lekin bugun negadir taklif etibdi va mana oqibati. Habib jamoasidan Abubakar Nurmagomedov ushbu jangda qatnashgan, ya'ni to'polonda qatnashgan. Qarang, hatto Hunter Campbell ham ajratishga majbur bo'lyapti, UFCda Dana Whitedan keyingi odam. Va Habib jamoasidan yana qaysidir jangchi ishtirok etgan. Qolaversa, muxlislar ham qo'shilib ketgan. Dennis tomonidan kimlar bor edi, bu haqda ma'lumot yo'q. Endi buni Nyu York politsiyasi aniqlaydi va barcha sababchilarni katta ehtimol bilan ma'lum bir muddatga qamaydi. Mana kadrlarda Dillonni ko'rishimiz mumkin. Kiyimlari yirtilib ketgan, lekin haliyam o'sha taslim bo'lishi yo'q. Haliyam kimlargadir baqirib, to'polon chiqishiga sababchi bo'lyapti. Bu holat bo'yicha UFC ham yaqin vaqt ichida rasmiy bayonot bilan chiqsa kerak. Nyu York politsiyasi qonuniy choralar ko'rsa, UFC intizomiy choralar ko'rishi mumkin. Lekin boshqa tomondan kimga qo'llaydi? Dillon Dennis UFC rosterida emas. Abubakar Nurmagomedov ham chiqib ketgan. Rasmiy shtabdagi dog'istonliklar Maxachevning tayyorgarligi bilan band edi. Habib umuman aralashgani yo'q bu ishkalga, chunki u bosh murabbiy va Islamning yonida edi. Kimga chora ko'rildi? Faqatgina o'sha ishtirokchilarning o'ziga qonuniy chora qo'llanilsa kerak. Dillon Dennisni esa umuman yaqinlashtirmaslik kerak, qachonki dog'istonliklar oktagonga chiqdi. Nahot buni Dana White bilmas? Balki bilgandir, balki ozgina e'tibor kerakdir. Mana Dillon Dennis.